Assalomu alaykum, aytish kanalimiz obunachilari. Mana bugun yana yangi tovarlarimiz Xitoydan yetib keldi. Buni nomi самоделка, o'zi lekin Xitoydan chiqadigan varianti bo'ladi. Buni hozir ochib, Dilmodam aka bilan обзор qilib ko'rsatib beramiz hammasini. Bir boshidan motor klavatlari hammasini ochish vaqtida aytib ko'rsatib ketaveraman. Dilmodam aka ochib ko'rsatib beraveradilar. Qani, hozir videomizni boshladik. Videoni oxirigacha ko'ringlar, narxlari, hamma narsasi aytiladi. Motor klavatlari 12 ta viloyatda доставка lari bor. Ichida доставка larni ham qilib beramiz. Qani, amaki, ketdik. O'zi mana shunday стрейч langan va mana bunday o'zida sharikli, havoli salafanlarda, защита larda keladi zavoddan. Bu воронка qismi hozir mana shu yerda. O'zi uch xil rangida bor: sariq, mana bunday qizil, mana bunday yashil ranglarida bo'ladi. Uch xil rangda bo'ladi. Mana воронка qismini ochib bo'ldik. Firmasi Bau firmasi, заводской. Mana listlari qalinligi ko'rsanglar ham bo'ladi. Qalin listdan qilingan. Mana. Bu воронка qismi bu. Mana bu tomoni tagidan ochilishi. Mana shu yerdan pastga kesib ketsangiz, hozir mana buni ichidan o'zida balonlari va setkalari chiqadi. Hozir ularni ham ko'rsatamiz. Mana uch qavat salafanda o'ralgan bo'ladi. O'zi ham stretch, keyin havoli anaqadan keyin mana bunday salafan ustida bo'ladi. Mana bu setkalari ham to'rt xil setkasi. Mana ichkarisida bir gram suv o'tmagan. Mana balonlari, uchta rezinkasi oyog'iga taqiladigan, mana bunday oyoqlarga rezinka taqiladi. Shu yerda rezinkalari ham bo'ladi o'ziga, mana balonlari ham qo'yiladi. Pichoqlari 12 ta kalyonli materialdan qilingan pichoq. Mana olovda charxlangan pichoqdan bo'ladi. Mana bu yerda 4 tadan 8 ta molotkoy don sindirish uchun bu tomonga 4 ta, bu tomonga 4 ta, 8 ta pichoq bo'ladi. Mana bularni ham hozir rezinkalarni ham ko'rsatamiz. Rezinkalari ham mana bu ichida simli bu rezinkani ko'rinyaptimi yo'qmi mana bu yerda videoda ichi rezinka simli, bukilmaydigandan bo'ladi. Mana bu yerlari ham qalinligini mana ko'rsanglar bo'ladi. 2,5 li listdan qilingan. 100% заводской narsa. Упаковка holatda mana shunday keladi. Hozir маховик larni ham ko'rsatib o'tamiz. Mana bu narsa маховик bo'ladi mana. Mana shu pichoq qotirilgan, ustida mana shunisi маховик i. Qalinligini ko'ryapsizlarmi? Mana shu маховик i. Motorni ham hozir ko'rsatib o'tamiz. Motori 4 kilovatli motor. Alyuminiy отводка li bo'ladi motori. Ustida datchiklari bor. To'rt burchak motordan. Bu qimmat motor bo'ladi, o'zi to'rt burchak motor. To'rt burchak shaklda qilingan motor. Qimmatroq motor bu. Keyin avtomat щит lari bo'ladi o'zida. Avtomat щит lari hammasida bo'ladi. Keyin komplektda mana bunday vilkasi, mana tokka suqadigan ishlatish uchun vilka ham bor. Mana hozir воронка sini qo'yishni ko'rsatamiz. U qo'yish juda ham oson. Mana bu teshigiga mana bu yerda tiqiladi. Mana shu yerda shu tiqiladi. Mana teshigiga tiqildi. Endi orqasiga o'tsa, orqasida mana shuni taqib qo'yadigani bo'ladi o'zida. Mana дробилка tayyor ishlashga, faqat setkasini o'zingizga yoqqan setkani qo'yib olasiz. Bitta vaqt setkasini ham ochib ko'rsataylik mana shuni, mana setkalarni. Balonlar shart emas, mana shu setkasini ko'rsataylik. Ichida o'zida komplektida 4 ta setka chiqadi. 4 ta setkani hozir men vazifalarini sizga ko'rsatib aytib beraman. Mana bu setkasi bu makkaga, asosan makka, o'sha silos qilishga yaxshi. Mana bunisini deb turing. Mana bunisi somonlarga, presslarga, quruq hamma narsaga. Sholi press, mana shular hammasiga чётко qilib beradi. Xohlasangiz, kattasini qo'ysangiz ham sholi presslarni chiqaraveradi. Bunisi don uchun, don, makkalarni bu yarma qilib beradigan varianti bo'ladi bu setkasi. Keyingi setkasi mana bu setka. Bu un shaklda qilib beradi. Donli, любой narsa, donlilarni un shakldagi qilib beradi. Mana shu yerda bochkasiga don to'ldirib solib qo'yiladi. To'ldirib solib qo'yiladi va setkasi qo'yiladida, mana bu bilan рекрутка qilinadi. Mana ichidan hozir ko'rsataman. Mana shu yerdan регулировка qilib, don tushib, o'tib, bu yoqdan tushib keladi. Endi navbat mana bu qizilini ochamiz, keyingisini. Mana bu qizil va qizilini ham ochib oldik. Воронка sini. Mana shu воронка si. Endi hozir tagini ham ocha olamiz. Hozir mana keyingisini ochdik, воронка sini ochdik. Bunisini ochdik, mana shu yerdan endi qo'yilishi mana bu tomonga sal burasiz. Bu tomonga o'zizga sal, ha, shunday. Mana shunday oddiy taqiladi, mana shu yerga kiradi. Mana маховик li 12 ta pichoqli o'sha. Xo'p, orqasida taqadigani taqiladi. Bo'ldi, ishga tayyor. Shunday borib, xashaklarni chiqarib turib ketlaveradi. Mana sarig'i, qizili, hozir mana uchinchisi yashilni ham ochamiz. Balonlari qayerda taqiladi desanglar, balonlari mana bu yerda taqiladi. Ikkita tomonga baloni bor. Pastga tushirganda balonda yuradigan bo'ladi. Mana keyingi yashilini ham ochib oldik. O'zini, xo'p, mana дробилка miz. Mana simli degani mana simli mana shunaqa. Mana qani qo'yamiz endi ustiga. Ustiga qo'yib olamiz. Mana oddiy, yopilishlari ham juda oddiy, juda qulay qilingan. Orqalarida ham taqib mana ishlataverasiz. Дробилка larimizni yig'ib bo'ldik. Mana uch xil ko'rinishi. Дробилка larimiz Bau firmasidan uchovi ham bilasizlar, ha, biza faqat Bau firmasidan olib kiramiz. Дробилка larning sifatiga o'zinglar baho berasizlar. Boshqa дробилка lardan solishtirib ko'ringlar mana. Самоделка deysizlarmi? Boshqa yana заводской lar bor. Arzonroq variantlari ham bor, xohlasanglar, lekin metali bunaqa emas. Buni kilosi 60 kilolik bular. Hammasi metali qalinidan, to'rtburchak motorlidan eng последний zamonaviy qilingan mana shular bo'ladi. Xo'p, buni narxiga keladigan bo'lsak, narxi 2,5 million so'mdan istagan va rangingizdan qilib beramiz. 2,5 million so'm ichida доставка lari 12 ta viloyatga tekin bo'ladi. Bemalol pastda nomerlarni qoldiraman. Telefon qilib, yana qo'shimcha ma'lumotlar kerak bo'lsa, qo'shimcha ma'lumotlarni olsanglar ham bo'ladi yoki заказ berish uchun telefon qilsanglar bo'ladi. Agar telefonni ko'tarmasa, shu nomerlar Telegramda ham bo'ladi. Telegramdan yozsanglar, menga mana shunaqa, mana shunaqasidan kerak desanglar, sizlarga ham xuddi shunday дробилка lardan yetkazib beramiz. Bundan tashqari do'konimizda bilasizlar, boshqa turdagi mana bunday universal дробилка lar, mana bu akula дробилка lar juda zo'r. Akula дробилка lardan olti pichoq дробилка larimiz ham bor. Дробилка qaysi turdagisidan kerak bo'lsa, hattoki Xitoydan заказ ham qilib berishimiz mumkin. Xohlasanglar, pastda nomer qoldiraman. Xitoydan qandaydir дробилка lar ko'rib qolgan bo'lsanglar, bemalol telefon qilsanglar, заказ orqali Xitoydan keltirib berishimiz ham mumkin. Undan tashqari hozir yangiliklar qilganmiz. Baliq uchun, baliqlar uchun va tovuqlar uchun yem chiqaradigan apparatlardan ham keltirganmiz. Nasib bo'lsa, kanalimizni kuzatib borsanglar, ularni ham ishlashlarini обзор qilib ko'rsatib beramiz. Dilmurod amakiga rahmat aytamiz. Hop. Rahmat, amaki. Salomat bo'ling. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, videolarni kuzatib boringlar. Nasib bo'lsa, yana yangiliklar bo'lsa, shunaqa video qilib joylaymiz.